Gadirarim bo'lsa uyimga ishlataman, borisi bo'lsa dasti ikkita qiynalgan oilaga ikkita 5 million qo'chqordan bonus. Bitta yaxshigina yangiligim bor, akalar. Mana bu ikkita qo'chqor bugun bozordan oldim, akalar. Qiynalgan oila bor, akalar, juda ham o'sha ehsonim kichkinaroq bo'lsa ham ehson qilyapman, akalar. Endi ko'nglimga Alloh ko'nglimga soldi, mana shu narsani qilyapman. Agar ko'nglingga solmasa, shunaqa millioner bo'lsang ham, kerak bo'lsa mana bu o'tni ham berolmaydigan insonlar juda ham ko'p o'zimizda. Men ishlarimni borardim. Rahmat. Nimaga qiziqasan sen? Nima olib bering? To'xta, senga ham sovg'am bor. Mana bu gilam sizga. Umringiz uzoq bo'lsin.